Xushxabar tarqating. Dollar yana O'zbekistonda ko'tarildi. Assalomu alaykum. Agar siz kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, shu va shunga o'xshash foydali xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun video ostida like tugmachasini bosib qo'ying. Zero bu sizdan hech qanaqa mablag' talab qilmaydi. Shunchaki like tugmachasini chertib qo'ying. Markaziy bank 28-dekabrdan xorijiy valyutalarning O'zbekistonga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 11.92 so'mga oshib, 10810 so'mni tashkil qildi. Yevro 20.07 so'mga ko'tarilib, 12225 so'm bo'ldi. Eslatib o'tamiz, bundan avval AQSh dollari 3 kunlik ko'tarilishdan so'ng pastlagan edi.